Aqtiq cholib ko'rib yetgay murodga. Navbat keldi qaynotangiz ana Hoytoyga chin ko'ngildan ta'zimlar bering, salom. Ana Hoytoy, tabriklaymiz. Ana farzandlar baxtli bo'lsin. To'ylar muborak. To'yga keldi ayollar ko'z oydin, qutlab keldi mehmonlar ko'z oydin. Orzu niyat armonlari ko'z oydin. Qaynotangiz Hoytoyga qaytadan chin ko'ngildan egilib bering, salom. Yuragidan yangi yurak ko'chirgan, oq sutiga mehrin qo'shib ichirgan, gunoh qilsa eng birinchi kechirgan qaynonangiz Gulnoraga chin ko'ngildan egilib bering, salom. Ana Gulnora, sizni ham tabriklaymiz. Ana Zafarjon baxtli bo'lsin kelin qiz bilan. Uni bo'lsa kamol topib, qo'sha qo'sha ko'rgay. To'ylar yana bir bora muborak bo'lsin. Ko'p yashanglar. Tonglar tinglab erkasining arzini ko'rsam derdi kamolati farzini, birga uzing endi oqsuning qarzini. Qaynonangiz Gulnoraga qaytadan chin ko'ngildan egilib bering, salom. Ana Gulnora, yana bir bora muborakbod qilamiz. Kelin osmoning quyoshli oyli tushgan xonadonning iqbolli joyli, bekashlaring bir biridan chiroyli Ozodaga, Rayhon qaynisingillarga chin ko'ngildan egilib bergin, salom. Qiz boladan qizg'anmagil hech u buni, bekashlaring siyla kelin bilishini. Sovchi kelibgina olib ketar bir kuni. Ozodaga, Rayhon qaynisingillaringga qaytadan ta'zimlab bering, salom. Qadding guliga, husning oyga yo'yar seni, bilsang kelin ko'z ustiga qo'yar seni. Ham kelin deb, ham qizim deb suyar seni. Alloh bergan otangizga, Darmonjon enangizga ta'zim bilan bergin, salom. Qalbing mudom baxtga to'lsin g'am ko'rmay, yuzi ko'zing kulib yursin nam ko'rmay. Sen agaysan o'z ota onangdan kam ko'rmay, Ahmon otangizga, Rima enaga ta'zim bilan bergin, salom. Ana Ahmon aka, Rima opa, ana sizlarni ham tabriklaymiz. Kelin yo'ling iqbol nuri yoritadi, tilak toshu dilbandlaring ortadi. Mard yigitlar doisiga tortadi, Berdivoy doyiga, ana Gulchehra xolaga, Ra'no chechaga ta'zim bilan bergin, salom. Kelin sen ko'rkamsan quyoshdan oydan, doyinglar saxiydir, ming qo'yli boydan to'yga kelsa o'rni bordir. To'rt joydan Shuhrat doyiga navbat keldi. Shoshsana momaga, Shuhrat doyiga chin ko'ngildan egilib bergin, salom. Bugun soz ustiga soz bo'lar kelin, ezdalaring ko'ngli yoz bo'lar kelin. Qancha egilsangiz baribir oz bo'lar kelin. Ana qizilchollik Xurshid ezdanga, Zulayho xolangga chin ko'ngildan egilib bergan, salom. Ana Xurshid, Zulayho, sizlarni ham tabriklaymiz. Sizlar uchun jonga qarshi shirin so'zlar so'ylagan, bu xonadonda payg'ambarlar siylagan. Ana Jasur ezdanga, Dilbar ammanga ta'zimlab bergin, salom. Tilakdoshlar o'ngu so'ling har yoning, baxt iqboldan boshlanibdi dostoning. Eling bilan birga bo'lsin muroding, xizmatlari bo'lsin. Xayrulla ezdangizga, go'zal.